G'azo chegara devori yerdan ko'ra ko'proq narsani ajratadi. Bir tomonda oziq-ovqat ta'minoti, narigi tomonda esa xasta va to'yib ovqatlanmaydigan bolalar. Ko'mak tashkilotlari Isroil yordamga to'sqinlik qilmoqda deydi. Isroil esa bunga yagona to'siq tashkilotlar buni yetkazib bera olmayotganidir deb ta'kidlaydi. Otashkesim yordam kirishiga yo'l ochishi mumkin, ammo Isroil Hamas bilan aloqasi bor deya Birlashgan Millatlar Tashkilotining G'azoga yordam ko'rsatuvchi asosiy shirkati bilan hamkorlik qilmasligini aytdi. Tashkilot rahbari ushbu taqiqni shafqatsizlik deya ta'rifladi. 96. darvoza yangi ochilgan kesish nuqtasi yordam karvonlarini to'g'ridan to'g'ri G'azo shahriga olib boradi. Birlashgan Millatlar shahar ocharchilik yoqasida turgani, haftalar ichida aholini o'z domiga tortishi mumkinligini aytadi. Biz borgan kecha harbiylik 20 ta yuk mashinasi o'tishiga izin berilganligini aytdi. Ammo ulardan 7 tasi ko'rindi xolos. We took a lot of measures in order to enlarge the amount of humanity. Biz insonparvarlik yordami miqdorini oshirish uchun ko'plab choraga qo'l urdik. Biroq Birlashgan Millatlar Tashkiloti va boshqa xalqaro tashkilotlarga to'siqlar bor. Yuk mashinalari soni, haydovchilar soni, ishchi kuchi, ish soatlari va hokazolar bilan bog'liq muammolar bor. Working hours and etc. Yuk mashinalaridan birida bo'lgan Jahon oziq-ovqat dasturi mahalliy boshlig'i bunga boshqacha izoh berdi. Isroil mudofaa kuchlari ushbu maxsus karvonda 15 haydovchi ushbu yo'nalishdan foydalanishga ruxsat berdi. Ammo 7 nafari imkonli edi. Ba'zilari bir kun oldin G'azo shahriga bordi. Ular haligacha qaytishga muvaffaq bo'lishmadi. Ular kuniga to'liq ma'noda 50, 60, 70, 80 haydovchiga ushbu yo'nalishlardan foydalanishga izin berishlari kerak. Isroil dunyoga G'azoga ko'proq yordamga izin berayotganini ko'rsatishni istaydi. Lekin kelayotgan yordam hajmi uchun javobgar emasligini aytadi. Xalqaro qonunlarda boshqacha yozilgan. Unda nafaqat eshiklarni ochish, balki o'z nazorati ostidagi odamlarga oziq-ovqat va dori-darmonlarni yetkazib berish Isroilning burchi deyiladi. G'azodagi bolalar ochmi? Ular och emasliklarini bilaman. Kasalxonada och qolayotgan bolalar tasvirlarini ko'rganingizda nima deb bo'lasiz? Men aytdim va yana aytaman. Men bilganimcha G'azoda ocharchilik yo'q. Chegarada ikki narsa, yordam va harbiylar o'tishmoqda. Ular oziq-ovqat va urush olib kelishadi. Hayot va o'lim.